Xo'p, qaranglar, mashinani o't oldirish uchun kalitni ochish kerak. 1, 2, 3 mana. Mashina mana shunaqa siltab o'tsa, demak, скорость da bo'ladi. Скорость ga qarab qo'yish kerak. Buni холостой, ya'ni bo'sh holatga keltirib turib, keyin kalitni qo'shasizlar mana. O'tamasa kalitni qo'shib gaz bosib olasizlar mana. Mana. Oyoq tagida 3 ta pedal bor. Mana bu nufta, скорость ga urish uchun, mana bu tormoz, mana bu gaz mana. Endi qaranglar, mashina yurish uchun nima qilish kerak? Nuftani bosib, скорость ni chap tomonga tortib birga urasizlar mana. Mana bu yerda скорость raqamlari bor va mana bu yerda ручной bor mana. Agar bu ручной tormoz tortilgan bo'lsa, buni joyiga tushirib qo'yasizlar pastga, keyin chapga, oldiga birga urganingizdan keyin sekin oyoqni nuftadan olib gaz bosishingiz kerak bo'ladi mana. Agar tez olib borsangiz, ana, mashina o'chib qoladi. Shuning uchun ya'ni холостой qilib turib gazni bosib o'tatdim. Endi nuftani bosib birga urib, sekin oyoqni olib gazni o'ynatib o'ynatib bosish kerak mana. Qaranglar, mashina mana yurdi, xudo xohlasa endi oyoqni olsam bo'laveradi. Endi ikkiga urishim kerak, ovozi baland bo'lib ketdi. Ikkiga urish uchun nuftani bosib, hop, скорость ni orqaga tortib, mana ikkiga tushgandan keyin yana oyog'imni sekin olib gazni bosaman mana, ketyapmiz. Endi uchga urish kerak. Mana bu nuftani bosib turib холостой qilamanda, shundoq tepaga itarsam bu uchga tushadi mana. Keyin yana gazni bosib yuboraman. Xo'p, orqaga yurish uchun nima qilish kerak? Qaranglar, nuftani bosib, скорость ni o'ng tomonga tortib turib, orqaga tortasizlar mana. Задний ga tushgandan keyin ozgina nuftadan sekin oyoqni olsalaring, gaz bosasizlar mana, уже orqaga yurishni boshladi. Боковой larga qarab haydashni o'rganib olsanglar juda yaxshi o'zlaring uchun. Mashina haydash juda oson. Скорость ga urishda, tormoz bosishda va gaz bosishni bilib olsangiz bo'ldi.